Bizning jiyanlar omadlar bersin. Otajon polvon, Budunniy Baxtiyor akamiz, Jasurjon akalarimizning o'sha mashhur davul lavlaqlari bilan pastga marramizga tashlab keldi. Davulda otning sar pastga marramizga Kamoliddin Xo'ja polvon talab bilan kelyapti. Omadlar bersin. G'oma polvon, Kamoliddin Xo'ja polvon bir sarkiga tashlab keldi. G'oma polvon yo'l hozir Qartacha akamiz Ergashiga qassob farzand damoqlar bersin. Shahramboy akamizning boy tuman damoqlar bilan yangi ot G'oma polvon ana Shahramboy akamizning qadalari Ergash qassobimizning o'sha mashhur